mening mehribon mehrligim, tanhogina qadrligim, matonatli sabrligim, jon opam, jonim opam. Yuzlari to'linoyim, o'zimning gulchiroyim, ipakdek ko'ngli muloyim, jon opam, jonim opam. Tong misol beg'uborim, yolg'izim betakrorim, gul rayhon bahorim, jon opam, jonim opam. Dildan yaxshi ko'rganim, doim holim so'rganim, onam kabi yaqinim, jon opam, jonim opam. Mening mehri giyoyim, qalbi esa daryoyim, dunyo ichra dunyoyim, jon opam, jonim opam. Qoshi qaro kunduzim, oyu quyosh yulduzim, mehri ummon dengizim, jon opam, jonim opam. Shirin zabon dilkashim, dardimga chin dardkashim, haqiqiy do'st sirdoshim, jon opam, jonim opam.